Choyxonagidan kirgan bo'lsang, choq, choq, choq. Bolam, qo'yga lampochkasini urganmiding? Domla nimada? Ke beso'naqay nimani qoyillatib kelding Rossiyaga borib? Iflos marab. Arzimagan pulga Rossiyaga olib borib sotib yubor dedi. Quturgan it. O'zi kecha обед dan keyin ketding-ku. Men senga mana shu hunar o'rgangin demidim. Kechiring adi, tinchgina masjidda sizni kasbingizni olganim yaxshi, fotoxingizni olib. Nima dedingiz? Senga ko'p aqllilik qilmasdan, ani eshikni och, taqilyapti. G'us. Kim? Tag'in. Tushunmadim. O tag'in keldim deyapman. Mebelchi Qobil akam uylari shumi? Adamni kasallari kelgan. Davolayaptilar hozir. Qanaqa kasal? Otang menga mebelchiman deydi-yu. Qani mani zakazim? Och. Shunaqa gap bolam, kecha liniyada midga chiqib 3-minutda dagger olib FBni ham olganman. Tag'in keldingmi sen? Menga qarang, amaki, labzingiz bormi? Shu sen братишка adresda adashib qo'yding, hozir boshing bashdan chiqmay o'lib ketasan. Qobil aka keyingi uyda turadi. Давай eshitib ol.